yoshlarni ko'ryapmiz, masalan Davron Anvarov bugun boshlang'ich tarkibda. Bu esa Paxtakor jamoasi ustozi Shota Arveladze. Gruziyalik mutaxassis jamoa tig'iz takvimda o'ynayotgan bo'lsa-da o'zini ko'rsatayotganligini va buning uchun futbolchilarga har doim minnatdorchilik bildiryapti matbuot anjumanlarida. Metallurg raqibga qanday qarshilik ko'rsatadi? Qadrli do'stlar, uchrashuv boshlandi. Ikkala jamoaga ham omad tilaymiz. Ko'ramiz, Paxtakor bugun katta ustunlikka ega bo'ladimi yoki Metallurg kutilmaganda grantlarni ayniqsa Bekobod Andriyev maydon tashqarisiga chiqardi. Outdan to'p tashlab beriladi. Bu vazifa Hojiakbar Alijonovga qoldirildi. Ancha ulg'aydi Hojiakbar. Osiyo chempioni bo'ldi. U22, U23 tarkibida va milliy terma jamoada shundoq eshitilib turadi. Cheran topni ortga qaytardi va hozir Derdiyoktan uzatma bo'lgandi, o'tmadi. Himoyachi o'qidi vaziyatni, hammasini to'g'ri bajardi. Hujum davom etadi. Javohir yuqoridan ko'tardi va Cheran gol urdi. 0-1 Paxtakor hisobda oldinga chiqib olyapti o'yinning 21 daqiqasida. Yaxshi uzatma, Dragan Cheran raqib darvozasini ishg'ol etdi. Hisob 0-1. Paxtakor gol urdi. Yana tabriklarni qabul qilib olyapti. Cheran. Mana shu tarzda to'pni darvozaga joyladi. Javohir Sidiqovdan golli uzatma. To'pni qabul qilib olgandan keyin Stanislav Andriyev biroz kech qoldi xalaqit berishga. Mana Labanov. Markazga to'p oshirildi. Uzun pas amalga oshirildi. Metallurgning xavfli hujumi zarba darvozabon qaytardi. Doston tepdi top joli devorga tegdi. Qutiboyevdan maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Stanislav Andriyev yuqoridan ko'tardi va hozir Metallurg gol urishi mumkin edi Otaxonov. Xavfli bo'ldi top uzatishi, ammo top maydon tashqarisiga chiqib ketyapti. E'tibor bering. Taxminan 25 metrlar masofa. Hakam hushtak chaldi, zarbaga ruxsat berildi. O'ynaldi va 2-0. Javohir Sidiqov farqni 0-2 ga yetkazyapti. Paxtakor futbolchilari raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Qanday ajoyib hujum. Mukammal, bu standartlarda ishlanganmi? Ha. Albatta, albatta. Jamoadoshlardan Javohir qutlovlarni qabul qilib olyapti. Mana bitta uzatma, aniq zarba. Oppa, top yo'nalishini o'zgartirdimi Abduhaqov? Yo'q, tegmadi. Tekkanda ham biroz baribir top darvozaga borayotgandi, shuning uchun Javohirning hisobiga yoziladi. 45 plus 2 daqiqada Javohir Sidiqov hisobni 2-0 ga yetkazdi Paxtakor foydasi. Hakamga sezdirmasdan raqib surib yuborgan qo'li bilan Anzur, buni uchrashuv hakami ko'rgan. Muvozanatini yo'qotdi Toshpo'latov. Qo'l harakati ishga solingandi. Xavfli standart. Boyagisi uzoqroq edi. Endi Stanislav Andriyev top yonida, u hozir chap oyog'ida topni darvozani qaysi qismiga yo'naltirish bo'yicha hozir taxminan o'zini variantini o'sha qarang, darvozani o'sha bo'sh nuqtalarga nazar tashlab xayolida qaysi tomonga zarba berishni bildi. Zarba darvozabon qutqardi. Zarba ham mukammal va Suyunovni xatti harakatlariga ham olqishlar qoyil. Yaxshi vaziyat ko'rdik. Xo'p.
Sadriddin Abdullayev emas, Salimov, Alisher hozir qoida buzganligi, legioner sifatida Qozog'istonda futbol sifatida ko'p yillar davomida o'ynagan, milliy terma jamoada ham Feza Davletov to'p surgan. Bugun Metallurg murabbiylar shtabida bugungi kunda Andreyev standartni amalga oshiradi. Bu safar yuqoridan to'pni yetkazadimi yo'q to'g'ridan to'g'ri zarba noaniq ketdi. 80 daqiqa o'ynadi jamoalar. Birinchi taymda kiritilgan gollar Paxtakorga ustunlik beryapti. Metallurg Paxtakor raqibini ushlab qolgandi. Metallurgning hujumi davom etadi. Jarima maydonchasiga to'p yetkazildi. Suyunov qaytardi, jamoasini qutqardi. Birinchi taymda kiritilgan gollar o'yin taqdirini hal etyapti. Metallurg jamoasida ham yoshlar asta-sekin shakllanib boryapti. Biz oldinlari bu jamoadan o'sha turli yosh toifasida terma jamoalarimizda o'yinchilarni ko'rmasdik. Mana terma jamoaga jalb etildi Shahzod Ubaydullayev gol urdi. Mana bu ma'lumotni endi bir necha bor aytib o'tdik. Hozir Javohir Siddiqov jarima maydonchasi yaqinida. Xo'p, ortga qaytardi. Sabirjonov o'zi tepmoqchi tepdi. Top darvoza ustuniga tegib qaytdi. Asadbek Sobirjonov 89-chi daqiqada o'z nomiga gol yozib qo'yishga jamoasi foydasiga yaxshi harakat qildi. Qarshi hujum ketdi. Labanov oldinga chiqib ketdi. Javohir o'zining ikkinchi golini uradimi? Qizg'anmadi. Sobirjonov gol urdi. 0-3 Paxtakor baribir gol urdi. Qarshi hujum va Asad Sobirjonov hozir Javohir Sidiqovga minnatdorchilik bildirib qo'yish kerak. Qizg'anmadi. Javohirni o'zi darvozabonni ustidan to'pni oshirib tashlashi ham mumkin edi, lekin sovuqqonlik bilan biroz kutdi Sobirjonovni ochilishini va to'pni Asadbekka yaxshi yetkazib berdi. Mana takror lavhada ko'ryapmiz. Endi himoyachilar hujumga berilib ketishgandi. Bu vaziyatda oxirigacha Sobirjon ham sovuqqon o'ynadi va to'pni darvoziga yo'lladi. Shu tarzda Paxtakor hisobni yana yiriklashtiryapti. Yuqoridan va nihoyat Paxtakor darvozasiga hozir Zohid Abdullayev gol urishi mumkin edi. 90+4 daqiqa. Yuqoridan devor suvida to'p unga yetkazib berilyapti. Futbolchi to'xtatmasdan turib to'pni darvozaga yo'llamoqchi bo'ldi, lekin oyog'iga yaxshi moslashmadi to'p. Mana 21-chi daqiqasida Dragan Chiran gol urib Paxtakorni hisobda oldinga olib chiqdi. 45+2 daqiqada Paxtakor standart vaziyatga ega bo'ldi. Yerdiyok topni jarima maydonchasiga kirib borayotgan Javohir Sidiqovga yetkazib berdi. Sidiqov kuchli zarb bilan topni darvozaga uzoq burchagiga yo'llab hisobni 2-0 ko'rinishiga keltirdi. Biroz oldin esa 90-chi daqiqada Asadbek Sobirjonov o'z hisobiga gol yozib qo'ydi. Demak, Paxtakor 16-chi tur doirasidan o'rin olgan. Metallurgga qarshi uchrashuvda Bekobod shahrida 3-0 hisobida g'alabaga erishyapti. Yakunda futbolchilar tortishib qoldi. Endi bu ham o'yinni bir qismi. Alisher Salimov Metallurg a'zolaridan biri bilan tortishib qoldi. Va hakam mana shu nuqtada ayrim futbolchilarni ogohlantiryapti. Qizish kerak emas, yosh futbolchi ancha qiziqqonlik qilyapti. Alisher Salimov